Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, videolarimizni kuzatib boruvchilar. Mana bugun yana yangi bitta katta bioreaktor tayyorladik. Mana go'nglar, mana shu yerdagi go'ngni olib, mana shu tayyorladik. Balandligi 15 santimetr, uzunligi 20 metr, eni 1,5 metr. Mana hozir yangi tayyorlangan bioreaktorda yuvish jarayoni. Mana shunday qilib yomg'irlatib, yaxshi shilta qilib yuviladi. Bugun mana hozir tayyorlaganimizdan keyin buni yuvamiz. Jami 3 marta yuvamiz. Ertaga, erta bilan va ertaga обед dan keyin yuvsak, shundan go'ngdagi zaharlar chiqib ketadi va chuvalchanglarimizni ichiga tashlab, chuvalchanglarimiz keyin ishlashni boshlaydi. Mana shunday holatda bioreaktor tayyorlanadi. Uzunligi qancha uzun bo'lsa bo'laveradi, eni shu 1,5-2 metr bo'lsa yetadi. Balandligi shu 15 santimetr. Yuvish mana shunday yuviladi. Mana bu yerda tayyor elangan высший sort biogumusimiz bor. 2 tonna biogumus elab qo'ydik. O'tgan safargi videolarimiz ko'rsatgandik, yarmi karavat setka, yarmi высший mayin setkada высший sort qilib elavdik. O'sha karavat setkada elangan biogumusni ham hammasini mayin setkada o'tkazib, hammasini mayin qilib 2 tonna elab qo'ydik высший sort qilib. Kimga chuvalchang kerak bo'lsa, Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglarimiz bor. 50 kvadrat chuvalchangimiz, sotiladigan chuvalchanglarimiz bor. Biogumuslarimiz ham bor. 10 tonna hozir elangan sotuvga tayyor biogumusimiz bor. Va yana 30 tonna biogumusimiz u ham tayyor, bosqichma-bosqich elanyapti. Agar kimga 40 tonna yo 50 tonna biogumus kerak bo'lsa, birdaniga krupni tayyorlab bera olamiz. Chuvalchanglarimizni 1 kvadrati 1 million so'm, 4 ta banan korobka yetkazib berish mutlaqo bepul. Biogumuslarimizni kilosi 2000 so'm. Высший sort yetkazib berish mutlaqo bepul. Biogumuslarimiz 1800 so'mdan xarid qilasizlar, uydan o'zlaringiz olib ketasizlar, uni ham xaltalab o'zimiz yuklab beramiz mashinalaringga. Xudo xohlasa ish jarayonlari jadallik bilan davom etmoqda. Keyingi videolarga pastdagi biogumuslarimizni elanish jarayonlarini ham joylashtiramiz. Manzilimiz Uzum tumani, Yangiro'zg'or mahallasi. Nomerlarimiz 97 244 44 06. Kim bizdan chuvalchang xarid qilsa va biogumus yetishtirsa, shu biogumuslarni ham o'zimiz sotib olamiz. Chunki sezoni mana endi kelyapti. Sezonda baribir o'zimizni biogumusimizni sotib ketamiz, ulgita olmaymiz. Boshqa-boshqa joylardan, shogirdlardan ham biogumus olamiz. Sog' salomat bo'linglar, kunlaring xayrli va barakotli o'tsin.